دار الحافظ مثل النجم اسم مقرون بالعلم كالطير بسماء الطفل زاه من كل الألوان دار الحافظ مثل النجم اسم مقرون بالعلم كالطير بسماء الطفل زاه من كل الألوان صاغت قصصا للإيمان حدثت في ماضي الأزمان حتى تملأ منذ الصغر قلب الطفل بالإحسان İsmail aleyhisselam kıssası. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bu ahlını namazga ve zekatga buyurar idi. Ve Rabbi huzurunda razı bulungan idi. İbrahim aleyhisselam Falastin yerlarida qattiq sovuqga uchraganlaridan so'ng Misrga hijrat qilgan edilar. Misrdan Falastinga qaytganlarida Misr podshohi tomonidan qilingan hadiyalarni ham olib kelgandilar. Shu hadiyalar ichida bir joriya bo'lib, uni Misr podshohi Ibrohim alayhissalomning ayollari Soraga in'om qilgan edi. Joriyaning ismi Hojar edi. Ibrohim alayhissalomga tinchlik bermaydigan narsa, yoshlari ancha ulg'ayib qolgan bo'lsa-da, haligacha farzand ko'rmaganlari edi. Allohdan so'rab, "Robbim, menga solihlardan bergin" deb duo qilardilar. Ibrohim alayhissalom farzandli bo'lishni istardilar. Sora erining ko'nglidagini sezib, joriyasi Hojarga uylanishini aytdi. Shoyat Alloh Ibrohimga Hojardan farzand bersa. Ibrohim alayhissalom Hojarga uylandilar. Hojar esa o'g'il tug'ib berdi. U zot unga Ismoil deb nom qo'ydilar va bola uchun juda ham quvondilar. Hojarning e'tibori Ibrohimning nazdlarida ortgan sari Soraning qalbiga rashk kira boshladi. Shunda Ibrohimdan uni bolasi bilan uzoq yerga olib borib qo'yishini talab qildi. Ibrohim Soraning istagiga javob berdilar. Bu Alloh iroda qilgan ish uchun edi. Alloh u zotga Hojar va Ismoilni olib hozirdagi Makka yeriga borishini vahiy qildi. Ismoil hali emizikli edi. Ibrohim yo'lga chiqqanlarida yo'l uzayib ketdi. Shunda Alloh u zotga ekini ham, suvi ham yo'q, xoli yerda to'xtatishni buyurdi. Ibrohim, Hojar va uning bolasini mana shu hosilsiz, kimsasiz yerga tushirdilar. U, bizni nega bu qaqroq yerda tashlab ketyapsiz dedi. U zot javob qilmadilar. Shunda Hojar, Alloh sizga buyurdimi deb so'radi. U zot, ha dedilar. U, unday bo'lsa Alloh bizni zoya qilmas dedi. Hojar bolasi bilan shu qaqroq yerda qolib,
zodidan yer, İbrahim tashlab ketgan suvni ichar. Bu hol to taom va suv tugaguncha davom etdi. Vaqtiki Hojar bolasining chanqoqdan buralayotganini ko'rib, bu og'riqli manzaraga chidab tura olmadi. Safo deb ataladigan tepalikka qarab yugurdi. Nima qilishini bilmas edi. Shoyat kelayotgan biror kimsani ko'rib qolib, yordam so'rasam derdi. Hech narsa topmagach, qarshi tarafdagi Marvo nomli tepalikka qarab bordi. Izlab hech narsa ko'rmadi. Shunday qilib Safo va Marvo orasida 7 bor borib keldi. Oxiri noumid bo'lib, charchab qoldi. Go'dakning yoniga qaytganida bolaning oyoqlari tagidan chuchuk suv buloq bo'lib otilayotganini ko'rdi. Shunda u Allohning rahmati ularni saqlaganini idrok qildi. أن رحمة الله تحرسها. Su kuşlarını o'ziga jalb qildi. O'sha yer yaqinidan Bani Jarhum karvoni o'tib ketayotib, odamlar kuşlarını ko'rdilar va shu yerda suv bor deb gumon qilishdi. Hojarni ko'rganlarida unga agar istasang, sen bilan shu yerda qolamiz, dedilar. Va yonida istiqomat qilib qoldilar. Ismoil ulg'ayib, jurhumlik ayolga uylandi va ulardan arab tilini o'rgandi. Ibrohim alayhissalom o'g'illari va ayollarini Makkada tark qilib ketganlaridan keyin onda-sonda ularni ziyorat qilib turardilar. Ko'rgani kelganlarining birida tushlarida o'g'illari Ismoilni so'yayotganlarini ko'rdilar. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Ey o'g'ilcham, men tushimda seni so'yayotganimni ko'rmoqdaman. Fir o'ylab ko'r, nima deysan, dedi. U, ey otajon, senga amr etilganini bajar, inshaalloh sabr qiluvchilardan ekanimni topursan, dedi. Ibrohim iymonini imtihon qilib ko'rish uchun buni Ismoilga arz qildilar. Shunda Ismoil alayhissalom, otajon, Alloh sizga amr qilgan ishni qiling, inshaalloh meni sabr qiluvchilardan topursiz, dedi. Ibrohim Allohning amrini bajardi. Ismoilni so'yishga azmu qaror qildilar. Shunda Alloh taolo u zotga nido qilib, "Ey Ibrohim, o'g'lingni so'yishdan tiyil. Sening Robbing amriga itoatkor ekaningni topdik. Mana bu qo'chqorni olib, o'g'ling uchun fido qilib so'y", dedi. Ibrohim bolalaridan uzun muddat uzoqda bo'ldilar. So'ngra buyuk ish uchun u yerga qaytdilar. Allohga ibodat maqsadida avvalgi uy bo'lishi uchun Makkada Ka'bani bino qilishini Parvardigor u zotga amr qildi. Ibrohim alayhissalom o'g'illariga Alloh amr qilgan narsaning xabarini berdilar. Shunda Ismoil u zotga, "Alloh sizga amr qilgan ishni qiling, men esa bu ulug' ishda sizga yordam beraman", dedi. Shunda Ibrohim Ismoilning yordamida Ka'bani qura boshladilar. Ikkovlari, "Robbimiz, bizdan qabul et. Albatta sen eshituvchi va biluvchi zotsan", deb takrorlardilar. Ibrohim va Ismoil alayhissalomlar Ka'bani binosini tamomladilar. Alloh ularga odamlarga ta'lim berishlari uchun haj amallarini o'rgatdi. Ibrohim bu vazifani bajarganlaridan so'ng Alloh u yeri oyasini o'g'illari Ismoilga qoldirib Falastinga qaytdilar.
İsmoil shijoat, sabr va omonat ila bunga amal qila boshladi. So'ngra o'zidan keyin uni zurriyotlariga topshirdi. Ana o'sha zurriyotlaridan biri Muhammad sallallohu alayhi va sallamdir. Rahmanun, Rahmanun.